Assalomu alaykum. Birinchi navbatda o'z shogirdlarimga rahmat aytmoqchiman bugungi o'yin uchun. Shijoat bilan borini berib, maydonda kurashib, har bir qarich uchun kurashib, bugun g'alabaga erishdik biz. O'zingizlar ham ko'rdinglar. Va alohida katta rahmatni men Qo'qon muxlislariga, Qo'qon xalqiga biz orqamizdan kelib, shunchalik qo'llab quvvatlaganiga bularni baqirib biz uchun 12-chi o'yinchi bo'lib turishdi bular bugun. Bularga katta rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman. O'yinga keladigan bo'lsak, o'tgan safar mashg'ulot anjumanida aytgandim, qandaydir charchoq bo'ldi, ko'rindi bu narsalar va bu holatda bizni shifokorlarimiz ishladi. Psixologlarımız işledi, jamoamizdagi ve biz murabbiylar shtabi bilan birgalikda oturup gaplashib, bugungi 3 ochko juda muhim edi bizga. Bugun mag'lubiyatga o'rin yo'q edi biz uchun. Shuning uchun bolalarga men katta rahmat aytaman. Va Unirey jamoasini oxirgi 2 o'yinini ko'rdik, kubokdagi o'yinini, turdagi o'yinini ko'rib chiqib, analiz qilib uni shogirdlarim bilan birgalikda, murabbiylar shtabi bilan birgalikda tayyorgarlik ko'rdik shu o'yinga juda nima deyish puxta tayyorgarlik ko'rdik va natijasi o'zi ko'rib turdinglar g'alaba bilan tugadi Allohga shukr. Qabuljon nimagadir Azizbek bobo vakili darvozabonlar murabbiyi o'yinni oldida aytadi, mana bu darvozabon tayyor. Javohir Qilichi Tojiddin iki mette kopar hataları yürüp koydu, yana koydu. Yine tislerinde doğrular meşgul var. Bu birinci soru. İkinci soru, o zaman bir hakarlı bulma geldi. Para ona bile sakın kubuydu. Çap paradı, zor oynadı. O zaman o oynadı, korumaya etmedi. Ben gördüm, üstte çıkan yaptım. Ya, elbette geldi, izgir. Soru izgir koşulamayın. Biz Tojiddin, albatta men Azizbek og'a Bakir bilan gaplashaman, kim qo'yishligini, kim tayyorligini, psixologiki kim tayyor va Azizbek Tojiddinovga bugungi o'yinda albatta ishonib topshiruvdik. Birinchi xatodan keyin qandaydir o'zida ishonchni yo'qotib qo'ydi. Yo'qotib qo'ygandan keyin o'yinga qaytib kirib ketish qiyin bo'ldi unga. Men buni ayblamayman albatta, yana bir bor buni ustida ishlaymiz biz hammamiz va darvozabon murabbiysi ham ishlaydi bu borasida. Va albatta men birinchi taymdan keyin, birinchi bo'limdan keyin kirib ruhan ko'tardim uni o'ziga kelsin deb, chunki ertaga bizga kerak bu yosh futbolchilarimiz. Ozodbekka keladigan bo'lsak, ha, krayda o'ynagan, lekin hozirgi tayyorgarlik ko'rgan o'yinimiz o'rtada o'ynash uchun tayyorgarlik ko'rdik. U bizga o'rtada kerak bo'ldi va ko'rdingiz, o'rtadan ikkinchi zonadan yorib yugurib kirdi, to'p uzatildi va o'zining ishini bajarib qo'ydi hozir. Men o'ylaymanki, Xudoga shukr, bitta ham almashtirgan o'yinchilarimiz xato qilmadi deyman bugun. Rahmat. Keyingi o'yinlarga omad tilayman. Rahmat va men ham albatta keyingi o'yinga Unirey jamoasiga omad tilayman. Rahmat.